Taqdir turli sinovlarda sinar ekan. Alam achchiq ayriliqlar qiynar ekan. Goh yaqining dilginangni tirnar ekan. Nima bo'lsa inson ko'nib yashar ekan. Yig'lab-yig'lab olg'a qadam tashlar ekan. Tushunmaydi. Vaqt kelsa do'stlaring ham. Shilinadi, archiladi postlaring ham. Bitmas ekan hatto kamu ko'stlaring ham. Nima bo'lsa inson ko'nib yashar ekan. Yig'lab-yig'lab olg'a qadam tashlar ekan. Puling bo'lsa dushmanlaring salom berar. Mavqeingda soyangga ham kalom berar. Gar yiqilsang noming elga bayon berar. Nima bo'lsa inson ko'nib yashar ekan. Yig'lab-yig'lab olg'a qadam tashlar ekan. Xato qilsang yo'llayverar so'roqlarin. Gar yiqilsang qo'lga olar o'roqlarin. Yuzginangga surar turli bo'yoqlarin. Nima bo'lsa inson ko'nib yashar ekan. Yig'lab-yig'lab olg'a qadam tashlar ekan. Nonga zorsan, yo'qlovchilar soni bo'lmas. O'zingda yo'q, o'zganing ham noni bo'lmas. Biror do'sting dardlaringga dori bo'lmas. Nima bo'lsa inson ko'nib yashar ekan. Yig'lab-yig'lab olg'a qadam tashlar ekan. Pulni quchib mehrga zor bo'lganlar bor. Mehr topgan bitta nonga o'tirar zor. Bu hayotning asli ismi ekan bozor. Nima bo'lsa inson ko'nib yashar ekan. Yig'lab-yig'lab olg'a qadam tashlar ekan. Buni hayot deydilar-da, ko'nadilar. Quyosh kabi yoritib goh so'nadilar. Osmonlarda uchganlar ham qo'nadilar. Nima bo'lsa inson ko'nib yashar ekan. Yig'lab-yig'lab olg'a qadam tashlar ekan. Bugun kimda janoza-yu yig'laydilar. Kimdirlarchi quvonchdan shod quvnaydilar. Kimda qanday holat o'zga bilmaydilar. Nima bo'lsa inson ko'nib yashar ekan. Yig'lab-yig'lab olg'a qadam tashlar ekan.